Qoldi. Daftar qani shu menga bir olib kelib. Nechinchi o'yin bo'lyapti? 9mi? Qani. Ikkita taka tashlanglar. Birinchi katta taka 1 kilo 100 ming, ikkinchi takamiz Qoratog' yosh polvonlar uchun bir obro'y Mansur aka Ko'pbayev tomonidan bir obro'y usti 100 ming. 9-10 marralar. Aha, mana da mana shundan ketishingiz kerakda. Chik katta takamiz. 9-chi, 10-chi marralarimiz. Birinchi katta takamiz 1 kilo 100 ming, ikkinchi takamiz Toshkent Mansur aka Ko'pbayev tomonidan qo'yilgan Qani Jafar mahkam! Qani Jafar mahkam, mahkam, qani Jafar to'g'rilasa mahkam! Bir qaytar o Jafar. Qani Buxoro Robitandan kelgan polvonimiz Jafar polvon mahkam! Qani Jafar mahkam, mahkam! Pastga aylantirsa bitta to'g'ri to'g'ri Jafarga mumkin. Harakat qil. Qani Buxoro Robitanning polvoni Jafar polvonni 5 metr yetmay qoldi. Qani Jafar yet. Jafar sudrab tashlasa mumkin. Qani qani tashla. Halol omadlarini bersin Buxoro Robitanning polvoni Jafar polvon. Jalajin Doniyor aka Mardiyevning Boysun laqablari bilan birgilab 100 ming so'mga maraqli omadini bersin mehmon polvonlarimiz. Qani Jafar polvon Berdiyarga bergan omad. 9-chi marramizga Buxorodan kelgan mehmon polvonlarimiz Jafar polvon Doniyor aka Mardiyevning Boysun laqablari bilan birgilab 100 ming so'mga marra qildi. Qani Mehriddin polvon mahkam. Qani Mehriddin mahkam. Qani 9-chi marramizga Buxoro Robitanning polvoni Jafar polvon Doniyor aka Mardiyevning Boysun laqablari bilan birgiladi 100 ming so'mga. Qani 10-chi marramiz Mehriddin polvonda keldi. Zafar akaning barakasi bilan qani Mehriddin bir qaytarib olasan, qani Mehriddin o'tkazib qaytar. Qani Mehriddin keldik. Tashla halol. Omadini bersin yosh polvonlarimizdan Mehriddin polvon. Bir obuvi 100 ming so'mga marra qildi. Qayna katta taka tashlaysizlar. Faqat bitta taka tashlaysizlar. Hozirgi marramizga 10-chi marramizga Mehriddin polvon Zafar fermerning baraka laqablari bilan bir obuvi 100 ming so'mga marra qildi. Kichkina taka mashinada tursin, hozir ketayotgan 11-chi marramiz. Bugun mana shu ko'pkariga muchal to'yini qo'shgan Norboyev Toshmuhammad ukamizning dadalari Elif Begam Qo'ltog'on tomonidan bir bosh sarka. Qani uzatib tashlandik. Bitta taka bilan bir bosh sarka olasan polvon.